Assalomu alaykum, hurmatli mototsikl ishqibozlari. Mana bu mototsiklimiz Nevstar 1800 dollar, yana chegirma qilib beramiz. 20 million 700, 1700 dollar qilib beramiz. Mana shu ko'rib turganlaringiz 1 tonna 200 kilolik ventilyator охлаждения, воздушное охлаждение deyiladi. Ventilyator bilan sovutiladi. Yoqilgisi 4 litr yuziga. Juda ham ekonomичный mototsikl, 1 tonna 200 kilo ko'taradi. Bu kabinalimiz понижный va chappa qiladigan, to'nkaradigan 2600 dollar, 31 million 200 ming so'm naqd pul asosida. Bunimiz 1700 dollarlik mototsikllarimiz. Nevstar ventilyator охлаждения. Suvlisi ham bor, suvsizi ham bor. Hamma turidan bor. Balonlar 50 ga 12. Juda ajoyib ishlangan yaxshi mototsikl. Bu yerda esa Honjimizni qo'shsha balon 250 kubaturali mototsikllarimiz, radiatorli 250, 2,5 tonnalik. Mana qo'shsha balon. Motor 250 kubaturali. Hamma rangidan bor. Qizil rang, ko'k rang, военный rang. 1,5 ga 2,20 eng enli, eng ko'p ko'taradigan Honda mototsikllarimiz. Bularning narxi 2500 dollar, 30 million 500 ming so'm. Yanada chegirmasi ham bor. Albatta qo'shimcha kaska, balon, domkrat ключlar beriladi. Bu modellarimiz 250 kubaturali, 2 tonnalik, 1,40 ga 2,20, 250 kubatura motor bilan понижный skорстлari, taq balonlisi, boyagi 250 ni qo'sh balonda, bu taq balonlisi. 1,40 ga 2,20, 2 tonna yuk ko'taradi. Balonlar 50 ga 12. Tormozlar жидкостьli. Resorlar baquvvat, усиленный amortizatorlar qo'yilgan, zapaska balonlari bor, qo'shimcha kaska, balon, domkrat ключlar beriladi. Hamma rangidan bor. Ko'k, qizil, военный rang, yashil, hamma rangidan qilib beramiz. Va nihoyatda bu o'ta mashhur bo'lgan 200 kubaturali 1,5 tonnalik modelimiz 1,35 ga 2 metrliklar 200 kubaturali водяное охлаждение 2100 dollar, 25 million 200 ming so'm narxi. Va buni suvsizi ham bor 2000 dollarga, bu 2100, 100 dollar farqi bilan suvsizi ham hozir yo'lda kelyapti, taxlaymiz. Hamma rangidan bor, hurmatli mijozlar, murojaat qilishlaringiz mumkin. Kreditga bo'lsa biroz qimmat bo'ladi, naqd pulda chegirma beryapmiz, naqd pul asosida. Agar kredit bo'lsa mahalla orqali yoki banklar orqali bo'lsa, u foizli bo'ladi. Reshat o'zlaringizdan, xohlangiz naqd pulga oling, xohlangiz chegirma bilan naqd pulga oling yoki kredit asosida olsangiz ham bo'ladi. Hamma modeldan qilib bera olamiz. 200 kubaturalik, 250 kubaturalik, qo'sh balon, tog' balon hamma turidan qilib berishimiz mumkin. Ranglarini o'zingiz tanlaysiz. Qo'shimcha kabina, silindr qo'yish jihozlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Hammasini yuk ko'taradigan, chappa qiladigan qilish bor yo'li yoki bunga pol kabina qo'yish yo'llari ham bor. Hammasini variantga qilib beramiz. Sizni talabingiz bilan, klientlarning talabi bilan. Original, yaxshi mototsikllar, sifatli. Hozir yana yangi partiyamiz yo'lga chiqdi. Uni terib taxlaymiz. Buni воздушныйsidan ham, suvlisidan ham, ko'taradigandan ham, hamma modeldan bor. Narxlari hammasida biroz-biroz farq qilaveradi. Eng arzoni 1700 dollardan to 2600 dollargacha yoki so'mga o'giramiz. Shu naqd pul asosida, plastik asosida, kredit asosida, pul ko'chirish asosida hammasiga Savdo bor. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Pastdagi telefon raqamlariga murojaat qilasiz. Bizning manzilimiz ko'rsatilgan. Bularga mototsikllerimizga servis xizmatlari albatta bor. Garantiyasi 1000 kilometrdan yoki 3 oyga motor yoki задний мост jihozlariga, qolgan jihozlariga garantiya berilmaydi. Birgalikda bartaraf qilinadi mijoz bilan. Salomat bo'lasizlar.